voqea bo'lgan qaydadir? Sizga yaqin bizning tomonda. Bir kulbada yashardi kampir qizi bilan qadim zamonda. Kampir beva, qizi yosh edi. Bo'yga yetgan, aqlli, ko'rkam. Ikkovi ham yolg'iz bosh edi. Yaşardılar dünyada bir kam. Bevalikte kim kun korupdu? Ağır idi hayat ham anca. Yaratganın rahmi kelip mi? Takılladı bir günü darça. Kim o? Kampir ko'nglida şubha. Ovoz keldi. Senga ehsonman. Men boylikman Tangridan tuhfa, umring bo'yi senga mehmonman. Kampir esa eshik ochmadi. Boylik qaytdi iziga. Afsus. Qiz alamdan ko'zin yoshladi, ayta olmadi onasiga so'z. Ertasi ham taqillab eshik, kampir takror berdi savolin. Men omadman, onajon. Eshit. Kirgizmasang shudir zavoling. Ochilmagan eshik yonidan qaytib ketdi omad ham ranjib. Nadomatlar o'tib jonidan so'z demadi sho'rlik qiz gangib. Takrorlandi so'nggi bor imkon. Tashqaridan keldi yot sado. Men baxtingman, onajon, ishon. Huzuringa jo'natdi Xudo. Baxt ko'chada qoldi xor, uvol, qiz alamdan yig'ladi shunda. Nahot buncha so'qirsan, ayol. Baxt ham qadr topmadi senda. Shamol uvlab izg'igan shu tun taqilladi darchasi yana. Musofirman, g'arib, och yupun, tongga qadar qonoq ber, ona. Kampir ochdi eshikni darhol. Ko'ring bir kam dunyo korini, mehmonini qarshilab xushhol dasturxonga to'kdi borini. Qiz alamdan so'z dedi shu on. Es xushingni nahot tark etding, baxt, omadni haydab onajon. Bir g'aribni nega kiritding? Kampir dedi. Bo'lma hech dilxun. Boylik qo'ling yetguncha qizim. Bizni tashlab ketardi bir kun. Baxt, omad o'tkinchi qizim. Erkak zoti borki jahonda. Boylik shudir, ko'nglingga malham. Erkagi bor har xonadonda jam bo'ladi. Omad ham, baxt ham. Bu voqea bo'lgan qaydadir sizga yaqin bizning tomonda. Baxtga to'lib yashadi kampir qizi bilan qadim zamonda.